Assalomu alaykum. Akalar, mana shu mollarimiz Xorazmlik Anvar og'aga sotildi. Bugun yuklab berib yubordik. Agar qiziqqanlar bo'lsa, shu Xorazmlik akamiz o'zlari arzon narxda sotadigan. Nomerlarni yozib qo'yganman, bemalol aloqaga chiqib, ko'rib, ustida gaplashib, savdosini qilaverasizlar. Mollar o'ta go'zal, o'ta chiroyli. Oyoq qo'llari sog', yeb ichishlari zo'r. Mana haligilarni davomi. Hammasi Xorazmga ketyapti. Mana bitta sharali, toza sharali, semental, semental. Bu ham semental. Xullas, 5 ta semental, bitta sharali. Tozasi. Hammasini nomerini qo'yamiz Xorazmga. Bugun kech payt ko'rganlar bo'lsa, ertaga obedgacha Jizzax, Samarqand mana shu yo'l yo'lakay berib o'tib ketilaveradi. Dastavkasi ichida bo'ladi. Xorazmga yetguncha yo'lda savdosi bo'lib qolsa, tashlab o'tib ketilaveradi. Nomerlarni qoldiramiz. 5 ta semental, bitta sharali. Xorazmni qaytiydi aka? Bog'ot. Mana Bog'ot shahriga, Xorazmga ketyapti 3 ta buqa. Общий 6 ta semental. O, ana. Bu akalarim sotuvchi akalar, shularning nomerlarini biz qo'yib qo'yamiz. Xorazmlik akalar mana dastlabki maqsadkasini Xorazmning o'ziga boryapti. 500 kiloga yaqin semental. Bu ikkinchisi mana toza. Mana shunisi juda polvon. 600 kiloga yaqin. Mana shu bitta odam nomerini qo'yamiz. Yoniga baylavermadingiz, oldiga. Mana shuni yonma-yon qilib. Ko'tini surib yuboring. 100 ga 100 sementalni. Bitta aylantiring endi. Bu ko'tini oladi. Videoni uzmasdan qilamiz. Ko'tini bir bering endi aka. Nasl uchun ham boqaman deganiga ham tushaveradigan. Bo'ldi, baylik. Mana bittasi kelyapti mana. Ha, bu 300 ga 300 taligi. Mana akalar, uchinchisi chiqishi. Necha uzun bo'lib qolibdi mana u. Kaltaroq qilib bering yotgani qilib. Bir-biriga ko'ti chalmashib qolmasa bo'ladi. Molni ko'rsatib qo'ying-da. O, u oldilarini qarang. To'xtang, Ha. to'xtang. Bitta задний beringlar. To'xtang, orqaga, orqaga. Yo'q, holi qo'yasiz. Orqaga, orqaga. O, Oyog'ini qo'y. Orqaga qo'yib yuboring, Xurshid aka. Holi qo'ying. Orqaga zilsa. Mana 300 taligi mana. O'ta polvoni. Orqalarini qarang. Buni hammasi Xorazmga borib, Xorazmda sotiladi. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Hammasi bo'zay lekin, kuragi yo'q. Bo'zay, bo'zay. Заводской nima edi? Kalakmidi? Заводской to'qol, mana ozgina shoxi bor mana. Nomerlarni yozib qo'yamiz. O'zlaring aloqaga chiqib, kelishib Xorazmda Bog'ot degan shahriga. Yana 3 ta bor, uni ham video qilib tashlab qo'yamiz.